Assalomu alaykum barchangizga. Avvalambor kanalimga xush kelibsiz. Bugungi mavzu homiladorlik paytida nimalar kuzatiladi? Avvalo, hayzni kechikishi, ertalabki suvsizlik, kayfiyatni o'zgarishi, limon va tuzga bo'lgan talabni ortishi homiladorlik alomatlari deyiladi. Qaysi vaqtda homiladorlik alomatlari paydo bo'ladi? Aniq alomatlar 5 haftadan oldin bilib bo'lmaydi. Bola homilasi urug'langan vaqtdan hisoblanmaydi, chunki bu qachon bo'lganini aniqlash qiyin, hattoki siz qachon jinsiy aloqada bo'lganingizni bilsangiz ham. Adashmaslik uchun hayzni oxirgi kunidan boshlab hisoblanadi. Bolani haftalab hisoblashadi, oylab emas. Nima uchun homilani 5 haftadan oldin nega aniqlab bo'lmaydi? Qisqacha tanishib chiqamiz. Homilador bo'lish uchun tuxum hujayralari spermatozoid bilan matka yo'lida uchrashishi kerak. Bu esa 1-2 kunda ovulyatsiyadan so'ng sodir bo'ladi va matkani devoriga yopishadi. Ularni uchrashishi va matka devoriga yopishish jarayoniga bir necha kun ketadi. Birinchi tuxum hujayrasi matkaga yetib boradi va yopishishini kutadi. Bu urug'langandan so'ng 5 yoki 9 kun vaqt ketadi. Matkaga borish vaqtida tuxum hujayrasi bir necha marotaba bo'linib va shakllanib boradi. Agar tuxum hujayrasini bo'linishi noto'g'ri bo'lsa, matkaga yopishmaydi va homiladorlik bo'lmaydi. Bunday holatlar 80%ni tashkil qiladi. Hattoki ayollar buni sezishmaydi ham, chunki buni kuzatib bo'lmaydi. Keyin bola matka devoriga yopishishi kerak. Bunga 2 hafta ketadi. Bu nimani bildiradi? Bu degani jinsiy aloqadan so'ng homilani aniqlash imkoni yo'qligidan darakdir. Siz homilador ekanligingizni 5 haftadan oldin bilsa bo'ladimi? Oxirgi hayz kunidan boshlab 5 hafta o'tishi kerak. Bu vaqtda urug'lanish jarayoni bo'ladi. Organizm esa homilani omadli bo'lishi uchun gormon ishlab chiqara boshlaydi va shu gormonlar bizga homila haqida xabar beradi. 5 haftadan so'ng homila ultratovushda ko'rish imkoni bo'ladi. Agar sizni hayz siklingiz 21 dan 32 kungacha bo'lsa, homiladorlikda boshqacha bo'ladi. Homiladorlikni bildiruvchi alomatlar. Siz endi bilasiz, jinsiy aloqadan so'ng homilani aniqlab bo'lmasligini. Gohida shunday ayollar bo'ladiki, o'ta ta'sirchan va organizmdagi o'zgarishlarni darrov tushunadi. Shunday qilib, homiladorlikni bir oz vaqt o'tmasdan aniqlab bo'lmaydi. Qaysi hollarda homilador ekanligingizni bilsa bo'ladi? Hayz yo'q, 7 kunga kechikdi. Bu esa borib, analiz topshirishga asos bo'ladi. Gohida homiladorlikni yolg'on hayzlar kelishi mumkin. Agar oddiy hayz kelishidan boshqacha bo'lsa, o'zingizni tekshirtiring. Ko'kraklar og'rishi, bu ko'krak kasali emas, balki homiladorlik sababli bo'layotgan bo'lishi mumkin. Ko'krak gormon o'zgarishi hisobiga o'zgarishlar kuzatiladi. Qon topshirish analizi och qoringa tomirdan qon topshirish tushuniladi. Bu tekshirish eng aniq tashxisni beradi. Dorixonadagi test adashishi mumkin. Qon topshirish aniq va bir kunda tayyor bo'ladi. Natija yolg'on bo'lishi mumkin. Juda kam hollarda. Bu UZI 5 haftadan so'ng ultratovush orqali bolani ko'rish imkoni bo'ladi. Shu bilan birga to'g'ri joylashganmi yoki yo'q aniqlasa bo'ladi. Bolani qimirlashi va yurak urishi akusher-ginekolog maxsus apparat yordamida 8-9 haftali bolani yurak urishini eshitsa bo'ladi. 20 haftasida esa bolani qimirlashini his qilsa bo'ladi. Ertalab og'izni qurishi. Bu belgini kinolarda ko'rishni yaxshi ko'rishadi, chunki tomoshabin ayol homiladorligini bilishi uchun. Birinchi va ikkinchi trimestrda toksikoz ayollarni qiynaydi, ammo toksikoz urug'lanishdan so'ng darrov bo'lmaydi. Urug'lanish jarayonidan so'ng 1 yoki 2 haftadan so'ng kuzatiladi.
organizmga yangi jarayonlar bo'lgani sababli faqat uxlagingiz keladi, kayfiyatingiz o'zgaruvchan bo'lib qoladi, shirinlik, nordon, tuzli va mevalarga bo'lgan talab ortadi. Agar oldin qaysidir ovqatni yaxshi ko'rgan bo'lsangiz, endi u sizga yoqmaydi. Bu belgilar qo'shimcha alomatlardir. Homilador ayol tez-tez hojatga chiqadi, xuddi siydik to'lganday tuyuladi va bu esa noto'g'ri. Bu jarayon tuxum hujayrasi matqaga yopishish vaqtidan boshlanadi. Boshida o'zingizni eshiting. Aniq alomatlar bir necha haftadan so'ng bilinadi. Shuning uchun har kuni test qilish kerak emas va ikki chiziqni kutish kerak emas. Agar homiladorlik haqida qattiq qayg'ursangiz, yolg'on alomatlarni olishingiz mumkin. Ertalabki ko'ngil aynish, kayfiyatni o'zgarishi, limon va tuzga talab oshishi, qachonki organizm bir xil signal tarqatsa, hayz kechikishi, og'riqlar va boshqa alomatlar kuzatilsa, shifokorga borishingiz kerak bo'ladi.